2010-yil birga Umrada bo'lganmiz bu hojiona bilan. Nima qo'yib beray? Mana kompot bor, mana sokli bor, mana muzdek ichimliklar bor yoki choy qo'yaymi desam, "Yo'q, bolam, men muzdek ichmayman" dedilar. Siz qanaqa hojonasizki, payg'ambarimiz alayhissalom yaxshi ko'rmasangiz, qanaqa qilib siz ravzaga kirasiz, qachonki sizni u kishiga muhabbatingiz bo'lmasa deb qoldilar. Aytdim, hojona, nega unaqa deyapsiz? Men yaxshi ko'raman Rasul sollallohu alayhi vasallamni, har doim salovatli aytaman, ro'zalarga, qanaqa bir to'polonlar bilan qanaqa bo'lsa ham kiraman deb muhabbatim bor meni desam, yo'q ekan deydilar. Nega unaqa deyapsiz desam, nimaga muzdek ichyapsiz deydilar. Axir payg'ambarimiz alayhissalom muzdek ichishdan qaytarganlar deydilar. Masalan, bankada bir narsani yopmoqchisiz, qizdirib sterilizatsiya qilib qo'yibsiz-da, unga endi siz bir muzdek suvni sachrab ketdi, chirs etib haligi banka sinadi deydilar. Ana shunga o'xshab odamni mana bu xo'lqasi, traheyasi shunaqa zararlanadi muzdek ichganda. Tellab turib muzdek ichishadi. Men hayron qolaman bolalarimizga. Sunnat deb soqol qo'yib olgan, sunnat deb qo'sh xotin bo'lib olgan. Lekin asl ularning qalbida Rasulullohga muhabbat yo'q. Ular muzdek yog' solingan, muzdek ko'lalarni butilkasi bilan ko'tarib ichishadi deydilar. Men hayron qolaman bolalarimizga deydilar. Ayollarimizni ham shunaqa. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qaynoq ichishdan ham qaytarganlar deydilar. Ular agar kelini sal mundaro bir qaynog'i o'lib qolgan joy ekan bu deb kelinlarga baqirib berishadi yoki sho'rvani qaynoq qilib keling, mana bu choy shaqillab qaynasin, mana bu qaynoq ichaylik, qaynoq choy ichgan deb qo'yishadi. Lekin mana men yoshim 85 ga kirdi, hali hech qachon hayotimda bitta sunnatni tiriltirmasdan o'tkazgan kunim bo'lmagan deydilar. Har kuni shu bu har bir ishimda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam yodimda turadilar va u kishini qaytargan narsalardan qaytarishga harakat qilaman, qaytishga. Mana sovuq suv ichmaganman, 85 ga kirdim, mana tishlarim butun deydilar. Shu 85 ga kirdimki qaynoq ichmaganman, quyib qo'yin choy, ilig'ida ichaman deydilar. Voy, ilig qanaqa qilib ichasiz hojona desam, agar muhabbatingiz bo'lsa ichasiz deydilar. Agar payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam hadislarga iymon keltirgan muhabbatingiz bo'lsa, ilig ichasiz deydilar. Muzdek ichmaysiz, qaynoq ichmaysiz deydilar. Meni juda ham havasim keldi bu hojonaga, chunki mana tishlarim ham deydilar sovuqdan, issiqdan zararlanib, bir sinib, bir milklarim bir shamollab. Men 6 ta o'g'il tug'dim deydilar. Qizim yo'q, bilasiz deydilar. Shu ko'pchilik aytadi, 2 qatlida tish ketadi. Yo'q, tishlar asosan sovuq va issiqqa chalinganda ketadi deydilar. Milklar shamollagani uchun o'sha tishlar o'sha qimillab qoladi deydilar. Mana men tishlarim hammasi o'zimniki deydilar. Aytdim, o'zingiznikimi tishingiz desam, nahotki meni og'zimda birovni tishi borga o'xshaydi deydilar. Meni og'zimda birovni tishi bo'lishi mumkinmi deydilar. Yo'q, aytdim, hojona bir sun'iy bir talay tishmi deb o'ylab yurardim shuncha yildan beri desam, yo'q, aslo. Meni otamlar shunaqa sunnatlarni o'rgatganlar, keyin ilm oldim va shuni foydasini tushunib yetdim deydilar. Mana shu payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamdan hadislar bor deydilar. Bir kunlik nonni yeyish kerak deydilar. Issiq nonni siz yaxshi ko'rasiz deydilar. Issiq non keldi, yo'q, u zarar deydilar. Hozir qarangchi, mana kimni uyida tindirilgan chelakda suv bor deydilar. Vaholanki 3 kunlik suvni iching deyildi, 2 kunlik go'sht yeying deyildi va 1 kunlik nonni yeying deyildi deydilar. Kun isiganda kunning o'rtasida go'shtni yeyishi kasallikni qaytadan qo'zg'atadi deyilgan hadisda deydilar. Nonni bo'lsa badanga eng zararlisi bu issiq bo'lgandek holati deydilar. Non kamroq, ya'ni 1 kun turgani juda ham foydali deydilar. Go'shtni badanga zararlisi orqa yarmi, zarari kamrog'i boshga yaqinrog'i. To'yib ho'l xurmo yeyish oshqozon kasalligini keltirib chiqaradi deydilar. Danakni non bilan yoki yolg'iz o'zini yeyish hazmni og'irlashtiradi. Patir non va shunga o'xshashlarni ham hazmi ham sekin. Tut mevasi va o'rikni saharda yeyishi zarari yo'q. Taomdan so'ng yilsa og'riqni paydo qiladi.
yaxshi pishmagan o'rik oshqozonni zaiflashtirib qo'yadi deydilar. Quritilgan xurmoni ko'p yeyish yilga foyda. Yeysmi quritilgan xurmoni dili? Yo'q dedim. Mayiz va boshqa shiriklar ham anjirni ko'p yeyish ham ziyoni bor. Sho'r narsani ko'paytirish ham ko'zga zarar qiladi deydilar. Shuning uchun hamma sunnatni tiriltirsak, haqiqatda kasal bo'lmasdik deydilar. Lekin sharr etib uyda raklinada choygimga suvni to'ldirib kelin poshalarimiz choy qo'yib kelishadi. Voy tindirilmagan suvni qanaqa qilib ichvasizlar muslimalar, solihalar deb aytaman deydilar. Yoki hozir so'yildi go'sht, hozir sho'rva tashab qo'yishadi, yoki issiq nonlarni yeyishadi. Bu hammasi oshqozonga zarar deydilar. Qaynoq ichilganda qizil o'ngach grejasini keltirib chiqaradi. Muzday ichganda tishlar ham zarar ko'radi. Bu bronxitlar, bu oshqozon osti bezini shamollab, pankreatitlar hammasi mana shu muzday ichgandan bo'ladi. Biz noto'g'ri ovqatlanamiz. Haqiqatda prezidentimiz aytganlaridek hozir deydilar, biz noto'g'ri ovqatlanamiz. Agar qaniydi hamma ummat payg'ambarimiz alayhissalomning sunnatlarga ko'ra ovqatlanganda edi deydilar. Mana hozir aytyaptilar prezidentimiz har bir nuroniy jamg'armasi tomonidan tashkil etilsinki, o'sha ovqatdan keyin bir aylanib sayr qilib keyin kirilsa deydilar. Haqiqatdan uxlamoqchi bo'lgan odam qorni to'q bo'lsa, sunnatga muvofiq birinchi o'ng tomoni bilan yotishi lozim bo'ladi. So'ng chap tomonga burilsin, chunki bu hol taomni hazm bo'lishini osonlashtiradi deydilar. Ammo oshqozon to'la holda uxlash qalbni qattiq qiladi. Nabiy sollallohu alayhi va sallam taomlarni namoz bilan parchalanglar, u bilan uxlamanglar, aks holda qalblaring qattiqlashadi deganlar deydilar. Kishi uzrsiz qorni bilan yotishi durust emas. Nabiy sollallohu alayhi va sallam bir kishini qorni bilan yotganini ko'rib, uni turtibdilar. Bunday yotma, chunki bu yotishdan Alloh g'azablanadi debdilar. Agar qorni to'q bo'lsa va qorni og'rishidan qo'rqib yostiqni qornining ostiga qo'yib uxlasa zarari yo'q, chunki bu uzrlidir. Zarurat man etilgan ishlarni muboh qiladi, so'ng ko'p yegani uchun tavba qilishi lozim ham deb qo'ydilar. Hamma gapirayotgan gaplari hozirgi o'sha biza bir yomon kasalliklar hozir tarqalib avj olgan bir paytda juda ham qo'l keladi. Mana har doim tez iliq suv ichib turinglar deyilyapti va qo'lni tez yuvinglar deyilyapti shifokorlar. Mana buni Rasul sallam necha asrdan oldin aytib ketganlar. Payg'ambarimiz alayhissalom qo'lni yuvish sunnati muakkada deganlar, lekin biz shunga e'tibor bermasdik. Mehmonda ehsonlarga borganimizda hamma shunday kirib kelib to'g'ri suv somsaga yopishib ketardi. Men har doim aytardim, ehsonga borganimda abdasta olib qo'yinglar, 10 yashar qizga mamini ota abdasta, mamini ota dashu deb tanishtiringlar. O'zbek musulmon xonadoni bu, qo'l yuvib kiringlar deb aytardi. Mana shunga hozir majbur bo'ldik, tez sovullab qo'llarimizni o'sha sunnatga muvofiq harakatlantirib yuvishga, tez o'sha iliq suv ichishga, mana hozir prezidentimiz ham aytibdilar, sayr qilishga, ovqatdan keyin o'sha darrov yotib olmasdan sayr qilishi aytibdilar. Mana hammasi o'sha payg'ambarimiz alayhissalom buni necha asr oldin aytib ketgan ekanlar. Shuning uchun biz sunnatga muvofiq yashaylik. Hozir butun Yevropa olimlari ham shu sunnatlarni o'rganishdi va bitta xulosaga kelishdiki, bu sunnatlar negizida shifo yotgan ekan. Sunnatlar negizida shifo yotgan ekan degan xulosaga kelishdi. Voy xojona dedim, shuncha narsa siz eslab qoldingizmi? Men buni hammaga ommalashtiraman, siz gaplaringizni yozib olmadim-ku, lekin eslab qoldim. Jahlingiz chiqmasin, mayli uzr, hozir choy quyib qo'yaman, iliganda beraman desam, yo'q, men hech qachon jahlim chiqmaydi deydilar. Hech qachon jahlingiz chiqmaydi desam, hech qachon jahl johilda bo'ladi deydilar. Men ilmliman, alhamdulillah, 30 bora Qur'onni chiroyli o'qiyman, tafsirini, har bittasini so'zma-so'z tafsirini bilaman, tarjimasini bilaman deydilar. Meni hech qachon jahlim chiqmaydi. Jahl nima o'zi, qanaqa tuyg'u? U johilda bo'ladi deydilar.